Duysun alem, duysun dünya, bir oğlum var bu dünyada. Büyümüş bak anasına, sünnet oluyor babasına. Duysun alem, duysun bu dünya, bir oğlum var bu dünyada. Büyümüş bak anasına, sünnet oluyor babasına. Oyna güzel oğlum, benim canım oğlum, iki gözümsün seni seviyorum. Senin için oğlum canımı veririm, iki gözümsün seni seviyorum. Canım oğlum, güzel oğlum, seni çok seviyoruz. Sana oğlum, güzel oğlum, canımızı veriyoruz. Annesinin bir tanesi, babasının can tanesi. Benim oğlum manken gibi, mahallenin bir tanesi. Annesinin bir tanesi, babasının can tanesi. Canım oğlum sultan gibi, mahallenin bir tanesi. Oyna güzel oğlum, benim canım oğlum, iki gözümsün seni seviyorum. Senin için oğlum canımı veririm, iki gözümsün seni seviyorum. Canım oğlum, güzel oğlum, seni çok seviyoruz. Sana oğlum, güzel oğlum, canımızı veriyoruz. Oyna güzel oğlum, benim canım oğlum, iki gözümsün seni seviyorum. Senin için oğlum canımı veririm, iki gözümsün seni seviyorum. Canım oğlum, güzel oğlum, seni çok seviyoruz. Sana oğlum, güzel oğlum, canımızı veriyoruz. Oyna güzel oğlum, benim canım oğlum, iki gözümsün seni seviyorum. Borib aytg'a azizim, ko'zlarimga to'tiyo kelsin. Mana bedastonni ko'rgali podsho kelsin. Solib o'ynayaga zulfi anbarin mushkiyaqda kirsin. Mani kulbamni ravshan qilg'ali bir ziyo kelsin. Umidim bor, anjurlarin izlab har sabo kelsin. Sizi bir sayfi celladi Yurar bo'lsa chamanda Qaddidir monandi shamshodi Dubora kelmagay olamda sarvi ozodi Bilolmayman nechuk paydo qilib ani ustodi Dilimda yuz jarohat bor etmakka davo kelsin. Bahori payzbax keldi jahon rangi chaman bo'ldi. Bugun majlis tuzinglar navbati gul biraxan oldi. Oyoq bosdilar serpayz oldi, yosuman bo'ldi. Mashon bo'yidan har soati mushkul oldi. Bu yo'lda do'stu dushman ay paylarga ixtiyor kelsin. Şunan bir kulluğunda Subbilap şanını bilmeymen. Bitiptir akıl bilmem Muhtayır halımını bilmeymen. Bir an besmeleden ötkerdim ayyamımı bilmeymen. Bu yolda misli Mecnundek saranjamımı bilmeymen. Şarabi dilni rövşen kılgani nuri sabah kelsin. Düşer vaktiki anga ah qildim masti hamdamdur. Mendan kengirsa xotiringlar kengirzmandir. Aylarım ağzı üç adam kimsin? Xorazm siz bilan birga. Rahmat, rahmat Rasulbek. Rahmat deymiz, ovozlaringizga ovoz, san'atingizga san'at qo'shilsin deymiz. Salomdan boshladik samimiy so'zni. Yurakni jo'ratib ko'ngil vazmiga. Mana shunday ajoyib oila chorladi bizni beg'ubor yoshlikning qaynoq bazmiga. Gullar o'zini bezalgan xonadonda, bulbul kuylar gulda navoda, qo'lga olib torin sozanda chorlar bizni ushbu to'ylarga. Keling do'stlar, davramizga marhabo. Quvnoq qo'shiq kuyimizga marhabo. Ko'nglingiz guldastasi kuyimizga marhabo. Eng qadrdon mehmon bo'ling to'yimizga marhabo. Sizlar uchun bezaldi keng dasturxona, tandirda emas, qalbda pishgan nona. Mana shunday jajji farzandlar sunnat to'ylari bo'lsin muborak deb barcha barchangiz davramizga taklif qilamiz. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, uzoqdan yaqindan kelgan qadr-qimmat qarindoshlarimiz, munis otaxonlarimiz, mo'tabar onaxonlarimiz, mustaqil Turkmaniston elimizning azamat yigitlari, Shohida Barno qalamqosh qizlari. Mana bugun mana shunday ajoyib oilada, qolaversa egam bergan akalarimiz xonadonlarida, Alloh bergan otajonlarimiz xonadonlarida, marhum otaxonlarimiz xonadonlarida chovliq to'ylari, albatta chovliqlar bo'ladi. Sunnat to'ylari albatta. Sonajon ajoyib onaxonlarimiz xonadonlarida. Jumagul ajoyib onaxonlarimiz xonadonlarida. Qolaversa marhum Qadamboy akalarimiz xonadonlarida, Muyassarxon opalarimiz xonadonlarida albatta katta to'y, katta tantana. Mana shunday farzandimizning yuksalib albatta voyaga yetkazayotgan Otabek ukalarimiz, albatta Nargizaxon singlimizning jajji farzandlari Muhiddin ukalarimizning sunnat to'ylari muborak bo'lsin deymiz sizlarimiz. Yurdum Tanrı'nın nazar düşündü yani. Güzlerim bol, yazlarım bol, aman ol. Korkut atam Oğuz Han'ın doğanı Türkmen elim. Sen aman ol, aman ol. Doğum geliyor, doğum didar küse. Türkmenin gül yüzü acı kıyminsa. Köpek dağı, kara kucaklar. Türkmen elim, sen aman ol, aman ol. Oval ahir. Sen doğan bul, doğan bul deyişimi alın. Ehli toy mihmanlar sizin görüşünüzü alın. Atabekçe, toyunu toy olursun. Şunun yağı toyları tutmak ehli daşımız elimiz. Allah can size nasip etsin. Maşkalarınıza bol tasvip et. Uzun yaşa. Musulman sünnet toylarımızı açıp vermek için, hormatlı Musulman toylarımızı hizmet etmeye. Bahadır hem de Kur'an ağalarımızı el çarpılırdı. Rasulcan çarpılı işsazımızın toy devrelerimizi arzu etme yanına çağırır. Atabekçe bol tasvip et. Uzun yaşa. Toylar toy olsun ha. Bahram ağalari, Qur'onboy akalarimiz keling davramizni ochib berishingizni iltimos qilamiz. Marhamat. Bahram aka, xush kelibsiz. Qur'onboy aka, xush kelibsiz. To'ylar muborak. Assalomu alaykum. Atabekni o'g'li Muhiddinni sunnat to'yida o'tirgan ekanmiz. Shuni babka to'ylarida, kelin to'ylarida o'tirmak hammamizga nasib etsin. Muhiddin inimiz kelajakda o'qimishli bir yigit bo'lib, ota-onasidan mehrli bo'lib, vatanimizga bir vefoli bo'lib yetishgan. Ben şu fırsattan faydalanıp toyumuzu açık etamiz. Oyna, oturun, davrasi dedi aziz mehmonlar. Rahmat deymiz Qur'onboy aka, yaxshi niyatlari, orzu tilaklaringiz ham nasib bo'lsin. Oilangizda doimo yaxshilar bo'lishiga tilakdoshlik qilamiz deymiz. Aynen arzularımız hasıl olsun. Toy devremiz açık yaşlarımıza elmadan Atabek ağamızın maşkalasından bağ tarzu eteriz. Toylarımız açık olsun. Azizlarimiz, mana shunday davramizni ochildi deb e'lon qilar ekanmiz. Barchamizni mana shunday dunyoga keltirgan avvalambor Xudo desak, qolaversa ajoyib otaxonlarimiz, onaxonlarimiz. Azizlarimiz, keling mana shunday to'ylarimizni, mana shunday kunlarimizni ko'rolmay dunyodan o'tganlar ruhlari shod bo'lsin deb barchangiz albatta o'rningizda turib bir minut sukut saqlashingizni iltimos qilamiz. Alloh bergan otalarimiz ruhlari shod bo'lsin. Egam bergan otalarimizning ruhlari shod bo'lsin. Qadamboy og'alarimizning ruhlari shod bo'lsin. Barchangiz albatta o'rningizda bir minut sukut saqlashingizni iltimos qilamiz. Rahmat deymiz barchangizga azizlarimiz, bir-biriga baxtli bo'lingiz. Azizlarimiz, mana shunday ajoyib xonadonda Rejepovlar oilasida qanday yaxshi to'y, katta to'y, katta tantana. Inson uchun bunday to'y qilish, mana shunday jajji farzandimizni kamolini ko'rish barchalaringizga nasib qilsin. Mana bugun albatta Istanbuldan to'y berib turgan Atabek ukalarimiz albatta o'zlaringiz taniysizlar, Atabek kargo desa aytmoq kerakmidi? O'zining halol mehnati bilan el oldidan dasturxon yozib, barchangizni oldingizda mana xizmat qilib turibdi. Keling azizlarimiz, Guldiroz qarsaklar bo'lsin oilasi uchun, farzandlar uchun to'ylari muborak bo'lsin deymiz azizlarimiz. Guldiroz qarsaklar bilan davramizni boshlasak deymiz. Bugun to'y kechasi, gullar kechasi, muhabbat kechasi, nurlar kechasi. Qarang yashar do'stlar davrasi, mana shunday ajoyib davrada do'stlar davrasi. Dağ ulu bahar oynar. Rasulcan başım coşup aydı maydanda. Dost yar degenen elgün buğunu Rasulcan başım coşup aydı maydanda. Bägülüm islendir şirin perdeler. Ovazım biletten dönüp dönelim. Dönetmiş desinler. Daşımız Türkmenistan'ı başım. Rasul başım aydımında canını. Atabek kargo. Senfonimde yanına. Qarsaklarimiz azizlarimiz, azizlarimiz barchangiz davramizni taklif ekanmiz. Marhamat. Davramizga Atabek, sizni Nargizaxon, go'zal kelinchagimizni, singlimizni davramizga taklif qilaylik. E'tiborlarni ham davramizga taklif qilib, navbatni siz sevgan kuyov qo'shiqlarga berib, sizlarni xizmatlaringizda albatta Turkmanistonda at qozongan ajoyib san'atkorlarimizdan Rasulbek Jumashev sizlarni xizmatlaringizda. Marhamat deymiz azizlarimiz. Yes. Rahmat, savolim avvalambor. Assalomu alaykum aziz davra qatnashchilari. Akalar, opalar, ukalar, singillar, hammangizga shu to'ylarimiz bo'lsin, muborak bo'lsin. Atabek do'stimizni tabriklaymiz. Atabek do'stimiz bir minut ashura bir gap kelsangiz. Ilohim shu yerda o'tirgan har bir mo'min musulmonning shunday to'y bo'lsin, ilohim sunnat to'y berish, beshik to'y berish, yarim to'y, nikoh to'y berish nasib etsin. Do'stimizni tabriklaymiz. Ilohim shu yigitni sunnatini yetiribdi, farzand yetirish nasib etsin. Shu yerda o'tirgan har bir insonni 13 ming fors to'ylaridan o'tirish nasib etgay Xudo. Bu Atabek do'stimiz bilan endi 5 yil, 6 yil bo'ldi desak yanglishimiz, to'g'rimi? Do'stimiz, aka-uka, borish kelish qilamiz. Bu inson haqiqiy san'at shinavanda insondan bu jonli ijroni yaxshi ko'radi u. Haqiqiy Xorazm ashulalarini yaxshi ko'radi inson bu. Endi bunday qaraganda shu yerda hamma ham shunday insonlar o'tiribdi degan umiddamiz. Jonli ijroni, ashulani, Xorazm ashulalarini sevadi degan. Do'stimni chaqirishimdan maqsadim ustozim bilan shu kun telefonda gaplashib qo'ydik. Meni nomimdan atayin tabriklab qo'ydi. Ustozim bilan Og'abek Sobir O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. Shuni nomidan ham chin qalbimdan tabriklayman do'stim. Endi o'zi kelib bilmagan bilan meni nomimdan tabriklab qo'yasan shogird deb shuni menga ataylab sana shu omonat bo'lsin deb topshirdi. Shuning uchun do'stim tabriklayman. Ilohim shu ukamizga uzoq yosh keng davlat bersin ilohim. Aslında bu Daşavuz degan yerimiz nonli tuzli yer bu yerda yaxshi insonlar faqat bir davlatimizga yurtimizga kerak insonlar chiqib yetishadi. Shu bilan ish qilib tabriklaymiz, baxtli bo'lsin. Bir baxtli yigit bo'lib davlatimizga kerakli oila bo'lib yetishgay Xudoyim, shu yigit bo'lib yetishgay. Forsunda o'tirish ham nasib etsin. Endi do'stimni yaxshi ko'rgan bir qo'shig'im bor mana shundan. Shuni aytib beraman hozir. Keling men bilan chiqib o'ynasangiz ham bo'laveradi bemalol. Yurakida o'ti bor sevishganlar ham davramizga aytamiz. Bir qarsaklar bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling. Sen uchun sevgimiz o'yindirmi ya? Atabek do'stimiz gelinni dim sevadi, tamammi? Shuni shu. Shularni yaxshi ko'radi. Muhabbatim shundir senga bir dunyo. Sen uchun sevgimiz o'yindirmi ya? Muhabbatim shundir senga bir dunyo. qararsan, eng toza ishqimni qadrin qilarsan. Shirin tabassuming yoqar menga yor, qanday qarashingdan bag'irtirasan. Sen uchun sevgimiz o'yinmi yo, muhabbatim shundir senga bir dunyo. Aytgin menga go'zal, sevsang menga, ko'zlarim quvvatim, boqmading qiyo. Sen uchun sevgimiz o'yinmi yo, muhabbatim shundir senga bir dunyo. Aytgin menga go'zal, sevsang menga, ko'zlarim quvvatim, boqmading qiyo. Ayt menga sevgi yo bir o'yinmi, yoki sevilishdan sevish qiyinmi? Men senga bir umr shaydoman yor, sen uchun kuyladim chalib kuyim. Qachon uchrarsan, qachon ko'rarsan, eng toza ishqingni qadrin qilarsan. Shirin tabassuming yoqar menga yor, g'amgin qarashingdan bag'irtirasan. Sen uchun sevgimiz o'yinmi yo, muhabbatim shundir senga bir dunyo. Aytgin menga go'zal, sevsang menga, ko'zlarim quvvatim, boqmading qiyo. Sen uchun sevgimiz o'yinmi yo, muhabbatim shundir senga bir dunyo. Aytgin menga go'zal, sevsang menga, ko'zlarim quvvatim, boqmading qiyo. Oqayotgan ko'nglim qirg'og'isan sen. Goh yaqin, gohida yirog'imsan sen. Nur izlab talpingan chirog'imsan sen. Sevaman demadim, sevdim demading. Sen uchun sevgimiz o'yinmi yo, muhabbatim shundir senga bir dunyo. Aytgin menga go'zal, sevsang menga, ko'zlarim quvvatim, boqmading qiyo. Sen uchun sevgimiz o'yinmi yo, muhabbatim shundir senga bir dunyo. Aytgin menga go'zal, Bo'ldimi yo o'ynaysizlarmi? Bir zaman davomida keyin o'ynaymiz. Kunning ajoyib davramizni aziz mehmoni mezbonimiz davrasida barchangizga ochiq ishtaha tilab qolamiz. Xonadonlaringizda doimo to'y bo'lsin. Mana shunday ajoyib to'ylarni yana bir bora bizlar ham o'zlarimiz nomimizdan, ajoyib diktorlar nomidan, Turkmanistonda albatta, Turkiyada mana shunday el oldida xizmat qilib bilgan ajoyib insonlarimiz nomidan, qolaversa san'atkorlar nomidan, mana shunday Turkiyada albatta Ventana düğün salonini mana shunday video tasvirga olib turgan yigitlarimiz, lobar qizlarimiz davrasida barchangizni yana bir bora mana shunday katta to'ylar muborak bo'lsin deymiz, sunnat to'ylari muborak bo'lsin deymiz. Albatta mana sunnatiga yetiribdi, farziga ham yetirib, mana shunday ajoyib insonlarimizni qolaversa uylangan to'ylarda ham, kelin to'ylarda ham, Ismoxonimizni ham davradan qolaversa nikoh to'ylarida ham o'tirishlaringiz albatta mana shunday ajoyib insonlarimizni o'rinlari yo'qolmasdan barchangizni xonadoningizda to'y bo'lsin deymiz. Adın uncamasın berek berekten. Söygüsüz çıksın düngürükten. Sallanacak bebekten, saçak çörükten. Anha şeyler aydılacak dostlar. Qara gözün qarab kişi bakmağın. Sen özün beydik oğlu yapmağın. Atabekcan sünnet toylarında aydılacak dostlar. Hurmatli aziz toy mehmonlar. Benim Atabek ağa sizin maşqalangizda tutatilgan sünnet toylari ta'minotchi do'stlarlar adından, ahli toy mehmonlar adından, Rasulbekning adından, bütün Daşoğuz elinin adından, Atabek Kargo Türkmenabad Kargo'nun adından, bol hizmetli maşqalana, to'ylar to'y bo'lsinlar. Azizlarimiz, yaxshi niyatlarni, tabriklarni boshlasak degan bitta bo'lib, mana shunday ajoyib insonlarimizni dunyoga keltirgan avvalambor Xudo desak, qolaversa ajoyib onaxonlarimiz, davramizni aziz mehmonlari, yuragidan yangi yurak kechirgani, oq sutiga mehrini qo'shib ichirgani, gunoh qilsa eng birinchi kechirgani, onadir uni, onadir uni, onadir. Keling davramizga albatta ajoyib xonadonimizning eng aziz insonlari, davramizning munis onaxonlari, mo'tabar onaxonlari davramizga taklif qilsak, Jumagul onaxonlarimiz-yu Mesarxon onaxonlar davramizga gudroz qarsaklar taklif qilsak, marhamat deymiz. Jumagul ona keling davramizga, Mesarxon aka keling davramizga. Marhamat, davramiz sizlar uchun muntazir deymiz. Jumagul ona keling. Onalari bor, olam qo'shqonadir. Ona nomini tinglasa, qonadir. Keling daramizga albatta Jumagul ana, Ra'nojon analar, pardon, Mesarxon analari, xolalari Shahlaxon, Nigoraxon, qani Shohidaxon, Remajon, Shahlaxon, Shahla Ilhom og'alari, marhamat, Leylo biylari, marhamat daramizga. Bardaxon, Izzatxon, sizlarni daramizga kelsak, marhamat. Jumagul ona, xush kelibsiz. To'ylar muborak. Oqtiq to'ylar, sunnat to'ylari muborak. Rahmat. Bor, bor, siz gapni bering, Atabek hamma yerda quloq qistirib turibdi bugun. Gapni bering, eshitadi sizni. Erish kameralarga qarab gaplang. Nimaga? Atabek o'g'lim boshlagan to'ying o'ng bo'lsin. Topganlaring mudoma yaxshiliklarga, to'ylara buyursin. Muhitingga uzun yosh bersin. Can sog'lik bersin. O'qib, o'qib ulug' bir ishlar bo'lsin. Ota-onasini, el yurtini foydali evlat bo'lib yetishsin. Atabek o'g'lim bundan benim kızım mertebe. Rahmat. Qarsaklarimiz azizlarimiz. Rahmat, rahmat. Atabekjon, keling. Ana so'zi bo'lsin. Suratchilar, kamerachilar, Anayla 50 bilen elleşip, 60'ta aldırma, 70'te hiçbirine tutturma. 80 bilen sözleşip, 90'da tozdurma. Allah'tan size 120 yaşasın veriyorum. Atabek Kadirov, ben tasvip ediyorum. Uzak yaşa. Guldiroz qarsaklarini onadir, ona mo'tabardir. Doimo xonalari mana shunday munis onaxonlarimiz bo'lsin deymiz. Bir-birga baxtli bo'lingiz, onangiz bordir, suyanchingiz bor. Xonadoningizda doimo to'y bo'lsin deymiz azizlarimiz. Rahmat. Azizlarimiz, azizlarimiz, keling mana shu daramizga. Marhamat, siz ham daramizga taklif qilgandik. Mehmonlar, bugün bizim ailemizde en vatan mutlu gün, bahtlı gün. Şu günde tarihi şehir olan İstanbul'da toy ettirenler o kadar memnunum, o kadar mutluyum ki. Sağ olsun, bu kadar toylar ettirenler oğluna bana sünnet toyu mübarek olsun. Gelin toylarında, artık toylarında oturmak nasip etsin. Daim bir hemen yüzü yaşasın Atabek bilen Nergize gelinimize hemişe şunlar baktı olsunlar. Sağ olun. Aydan arzuların sası olsun. Atabekcan rahatlı olsun ha. Uzun yaşa. Tutyan sünnet toylarımız toy olursun. Azizlarimiz, katta rahmat deymiz. Bir-biriga vaqt biring, oilangizda doimo to'y bo'lsin deymiz. Keling daramizda ajoyib insonimiz davrasida Shahlaxon ammajonlar daramizga taklif qilsak, Nigoraxon ammalarini, Remajmon ammajonlarini, Ilhombek og'alariyu Laylaxon biylarini, Barnaxon-yu Izzatbek ukamizni, kelinlarimizni daramizga taklif qilsak. Marhamat, keling daramizga adi chiqqan insonlarimiz daramizga kelsangiz. Marhamat. Hurmatli adım Turan Arzumcu toy mehmonlar, toy davramizni Arzu mikrofonun yanına gelmeniz xahish etadi. Marhamat, keling daramizga. Shahlo ukalari, ammalari keling daramizga. Ammajonlari bordir, davramiz qizildir. Qolaversa mana shunday Shahloxon bordir. Islom og'alarimiz keling daramizga, Shahlojon ammajonlari keling. Nigoraxon ammalari, Remajon ammalari, Ilhomjon og'alari keling daramizga, Laylaxon biylari, Barnoxon va Izzatxon, Izzatbek, pardon. Izzatbek keling daramizga. Islomon keling daramizga. Qani keling. Shahlo keling, ko'zlaringiz oydin, to'y muborak bo'lsin deymiz. Aydan arzularınız hasıl olsun. Boşluğun toy soğuklarımız toylarına gelsin ha. Sünnet toylar toy olursun. Azizlarimiz, Laylaxonni albatta go'zal kelinchigimizni sovg'alari, hadyalar bor ekan. Lekin biroz qarsaklama. Qani marhamat, sovg'alarni berib qo'ysalar Muhiddinga. Aynan shundan. Qarsaklama azizlarimiz. Muhiddin qaraya. Sen zincirlanma bugun. Sunnat to'yda ishni bo'ladi, ulug' to'yda boshqacha bo'ladi. Aynan shundan. Qarsaklama, rahmat deymiz azizlarimiz. Rahmat. Hurmatli to'y mehmonlar, ahlimizni tasvirdan chiqaramiz. Daşılık ilimden, Rasulbekning aýdym sazlaryna tasbihine çynyňça tansa çäre, diňle, lezzet alyp tans oýna. Aýdym sazyň jadylyjy owazy, ýürek bere ylham berip ýaýrasyn. Toýumyzda joşup-joşup, bilbil kimin Rasulbekniň aýdymynda şu aýdymlar ýaňlansyn. Takror etib shu to'y tantana yuraklardan bermoqdadir. Keling do'stlar, davramizda ming rasul to'ylar. Marhamat, barchangizni albatta davramizga taklif qilamiz. Yuraklar o'tib borlar, sizlar ham davramizga taklif qilib, navbatni siz sevgan san'atkorlar Rasulbek boshlab qo'yamiz. Marhamat azizlar. Marhamat, ovozini bilan davom etamiz eshitganimiz. Uyingiz aminmiz, siz bir yalnız bir yalnız. Türkiye'nin imamız, siz bir yalnız bir yalnız. Begonada o'ylamam, begonada o'ylamam. Bizlar yaxshi insonmiz. Bizlar bir insonmiz. Shahona otindan bir, qiyamli qamtindan bir. Gelmi gelmi bir geldik. Gelmi geldik bir geldik. Ey, qiyamli qamtindan bir. Yürekte Ikki aytib aytib turamiz. Tanlashovuz. Rahmat, sog' bo'ling. Endi so'zdan keyin o'yin bo'ladi. Rahmat deymiz albatta Rasulbek. Ovozlaringizga ovoz, san'atlaringizga san'at qo'shilsa. Daramizda o'ynagan yigit qizlarimizni albatta o'ynagan oyoq qo'llari dard ko'rmasin. Xonadoningizda doimo to'y bo'lsin, yaxshi ishlar bo'lsin tilakdosh bo'lamiz deymiz. Keyinlarimizda ajoyib izlar, barchangizni daramizda o'z o'rnlaringizda bo'lishni iltimos qilib, shodiyona baxtli visol oqshom kechamizda qolaversa, sunnat to'ylarimizni yaxshiliklar, orzu tilaklarimizni qilar ekanmiz. Mana shunday daramizda ajoyib izlarimiz davrasida o'zlari yaxshi niyatlari, tabrik so'zlari davom qilmoqchi aziz do'stlarimiz bor. Hurmatli to'y mehmonlar, to'ylarimizni davom ettiramiz. Atabek ağamızın klasdaşları, isim taşları hurmatlab, ta'riflab sizi el çarpalar bilan, canlı sazlar bilan sinfdoshlar. 10 yıl okudum bir akçı mektepte klasdaş oğlanlar, klasdaş kızlar deyip toy dövremizi Arzu mikrofonun yanına Atabek Can'ın klasdaşlarını çağırırız. Atabek ağa, gelin size. Atabek gelin gelin. Klassda, menimcha klassxon bo'lganda tabii shuning uchun. Ay, rahmat. Ha, belli zaten bir yerda bir stol daflatib o'tirishimizdan. Otabek, qani shunday sizlarni davom ettiramiz. Soat shunday aylanadi kerak bence. Nikah to'yida o'tirmak ham nasib etsin. O'qimishli, aqlli bo'lib yetishsin. Tabii sünnet, oğlum sünnet boyunda oturmuş, gelin toylarında oturmak nasip etti. Tutarlar güzelden koşan koşan baklar. Bol kızın artık neredeyse hemşe rastlamışım ya çıktı. O yaxşı günlerinde qatnaşlarımız. Otabek klassdosh. Yani Cumhuriyet opa, Müyesser aka, sunnat to'ylar muborak bo'lsin. Otabek Nargiza sunnat to'ylar muborak bo'lsin. Gelin to'ylarida ham sunnat qilib o'tirmak hammaga muyassar etsin. Hammaga shunday kunlar yettiraversin. Baxtli bo'lsin. Otasidan mehri, onasidan mehri bo'lsin. Baxtli bo'lsin. Otabek Otabekcha, bir minut. Otabek Nargiza baxtli shunday o'g'il yetishtiryapmiz. Shunday sunnat to'ylar, gelin to'ylarida o'tirib, shu bolalar darslardan otli, obro'li yigit bo'lib yetishgan. Otabek jo'ra Nergis Otabek Nergis o'g'lim besh to'yini o'tiribmiz. Sunnat to'yini o'tiribmiz. Kechirasizlar. O'g'limi gelin to'ylarida o'tirib shuni o'tirmak nasib etsin. Qizini ham to'ylarini. Otabek jo'ra shu bolani sunnat to'yida o'tirgan ekanmiz, gelin to'ylarida o'tirmak nasib etsin. Hamisha o'ynab kulib yurgaysan. So'z bergan uchun rahmat. Klassdoshim o'g'lima gelin to'ylarida shunday hamma muyassar etsin. Baxtli bo'lsin. Baxtli ota-onasini xizmatida yursin. Otabek, Gorka. Evet. Gorka! O Otabek. Ana, ana, ana Otabek. Yo'lla, yo'lla. Gorka! Gorka! Otabek. Ziyani. Gorka! Oo. Hamma to'yda o'tirdik. Turishlarga qarab. Aka. Otabek. Otabekcha, uzoq yasha. Musulmon deb turib o'pishmidi Otabek. Klassdoshlarim barına ko'chavermaysiz. Oğlanlar siz dinleyin men aytayım parsın var. Parsın bilen günahım sonam oğlundur. Dinleseniz erkek kimin karzın var, yanlış aysam geçebilir günahım oğlundur. Çın dostum olsa gönlünü yıkma. Düz yer oğacağım, gelinine bakmam. Arayış çilip çek, minnetli çekme, minnetli çekerseniz yaman yakınlaşaymam. Birin oğlum, klassdaşlar adından Otabekcan. Bana tavsiye et ya, uzun yaşa. Rahmat deymiz. Ay bereket, lan! Azlarimiz mana shunda klassdoshlarni qatorida Xolmurod og'alari. Xolmurod og'a. Og'a arqaga urushmoqlar kerak. Shunda qatnashtiringlar. Rahmat hammangiz uchun. Rahmat hammangiz. Bugun mard yigit bo'l. Sendan ham shunday nasllar Rahmat deymiz, qarsaklar bo'lsanglarimiz. Beramiz ajib shunday yaxshi tilaklar ovozini bildirdi. San'atkorlar oilasini darg'alaversin ya, Atabek Kargo deb hammamiz odam oldi. Meni jonim, dilim qolaversa. Qolaversa shunda Lebop viloyatidan kelgan bir ajoyib tomoda ukamiz bor. Qani keling. Yaxshi tilaklar. Hoş geldiniz. Ay rahmat. 50 yılda bir yasa kucaklaştınız Atabek. Uzak yaşa. Rahmat. Ey adamzat bu dünyada medet gerektir yigide. Yıkılanda söylenmeye kudret gerektir yigide. Atı cayına bağlayan, kesip ciğerin dağlayan, ölende zar zar yığlayan, naçar gerektir yigide. Attır yigidim yoldaşı, oğlan olsa göğün başı. Ey adamlar, muhannesler, süyer işi, oğlan gerektir yigide deyip elbette bir Atabek doğanımız, Nargiz doğanımız, Muhiddin canım sünnet toyları verip duran. Toylar toya ulaşsın, eller yağa ulaşsın. Büyük sürülere nasip olsa, koşa koşadan bir karsaklar bile yine bitta şularning ellari sallanchaklarning yuklarini ayirsin, Nargizjon tayyorligimizni ko'rivering. Ukajonlar to'ylar muborak bo'lsin. Iloyim shunday xalqqa yig'lab yaxshi to'y berib turibsizlar. Nasib bo'lsa Muhiddinjonim baxt to'ylarida qatnashmoq, qizalog'imizning baxt to'yida qatnashmoq hammamizga nasib etsin. Katta rahmat hammangizga. Gelin bundan beylek arzu edelim. Bir-birini candan sevsin adamlar. Yüzlensinler bir-birine siz deyip, siz bilen başlansın ehli adamlar. Hey her günün kadri kımmatın yattan çıkarmasın duysun adamlar. Hammamıza rahmat. Gülkumarcan size hem rahmat. Rahmat deymiz, rahmat albatta. Ovozingizni ovoz sanatingizga san'at deymiz. Yaxshi keldingizmi, apa? Gördüm dünya bazarda elim serip duran yok. İnanmasam gözüme bakıp duran sözüm yok. Tamada karşı manalı mazmunlu sözüm yok. Bolmasa da Atabek ya bay bazarda ya şor bazarda iki tane ayağın olmalı. Hormatli toy mehmonlar toylarımızı devam ettiriyoruz. Atabek canın maşkalasına ehli senetkerler olup, bakşı sazında yigitler olup, apalarım bile birlikte Türkmenistan elinden gelen toy mehmonların adından, sağ ol. Ehli şu toy salonunda oturan mehmonların adından Muhiddincan Allah sana baht versin. Hiç tükenmez naat versin. Toylar toya ulaşsın deyip Atabek Kargo, Türkmen Ahmet Kargo'nun adından. Baht olsun yeter. Uzak yaşa. Türkler ayrılması çağırdı. Eli desturxan saçarlı, uzun boylu, keng quchoqli Nargizjon Atabek toylar mübarek olsun. Baka baka bugün bakıp eynine. Mehmonları çağırdılar saçak yazıp önüne. Geldi mehmonlar bugün Muhiddinjonning sünnet toyuna. Hammamize toylar mübarek olsun. El çarpanlar köyümüzde toylar olsun. Hammamizga ham sünnet to'y yetirmak nasip etsin. Eller var mı eller eller? 500 kişi var, 1000 tane el var. Bir el çarpalamamız. Sebebi bu durmuşta her bir adam bir kerden çörek yer. Çasavoy durup yer, boksörlar urup yer. Kommersant satıp yer. Karagöz itimiz yatıp yer. Doktor ukoldan yer. Bağbanam gülden yer. Temmekini küle arıp nas satan külden yer. Futbolist depip yer. Varatar kapıp yer. Tiyatronun artistleri sahnada deyip öpüp yer. Kaşıkar yakıp yer. Mantyorlar çekip yer. Şu kameracılar kıyam ansatlar. Toy kurtaryan Hemme kime ýeke gözlerinde bakyp iýer. Mollalar waýdan iýer. Bagşylar toýdan iýer. Operator sazanda hemmesem ştaýdan iýer. Mugallym sözi söze sepläp iýendir. Tamadalar ine biziň üçümiz ýaly toýlarda gepläp iýendir. Bu günki powurlarymyz toý palawynyň etini petir ýaly epläp, epläp iýendir. Goýuň, balary saklan baldan iýsin. Gassaplar soýup maldan iýsin. Näme iýse adamzat, diňe halaldan iýsin. Saçagymyzda elmydam halal çörek duz bolsun. Yrgyn atsyn sallançak. Hemmäňiziň öýleriňizde şeýle sünnet toýlary berjek. Sallançagymyz doly. Ýa bir ogul, ýa bir gyz bolsun. El çarpmaýanda hiç bolmasyn. El çarpmaň. Rahmat. Teşekkürler, sağ olun. Köp köp sağ olun, rahmet deymiz. Sizlarning ham ovozingizga ovoz, san'atingizga san'at qo'shilsin deymiz. Kollega, endi bizlarni dedimiz aytildi. San'atkorlarimiz, tamadamiz, hammamiz yaxshi tilaklar, oilangizda shunday yaxshi bo'lsin. Kuydiramiz ajoyib insonlar, barcha barchangizni xonadonda to'y bo'lsin, yaxshilar bo'lishiga tilakdoshlik qilib, daramizda orzu tilaklar daramni taklif ekanmiz. Hamma qarindoshlarimiz davrasida Zulayho akalarni daramizga taklif qilsak, Shahlo akalarimizni, Salimxon akalarimizni daramizga taklif qilsak, yaxshi niyatlar, tabrik so'zlarini bilsa, marhamat deymiz. Oldin tulan arzu to'y mehmonlar. To'y davramiz sizga qarasha. Marhamat, keling daramizga. Ajoyib hamma qarindoshlarimiz davrasida ajoyib opalari, ukalari, singillari, keling yaxshi niyatlar, tabrik so'zlarini. Muhabbatxon akalarimizni, Dildaraxon singlimizni ham daramizga taklif qilsak, qani? Qani salatchi qizlarimiz? Keling. Marhamat deymiz, Zulayho akalari keling. Muhabbatxon keling daramizga, Dildaraxon keling daramizga. Qani keling daramizga. Rahmat deymiz bir-biriga, vaqtimizni oilangiz yaxshi bo'lishiga tilakdoshimiz. Muhabbat etganlarimiz, Dildora marhamat deymiz, yaxshi tilaklar orzu etgan bo'lsangiz. Ha, azizlarimiz, shu to'ydagi hamma stollarimizda 8 durlar salatlarimiz turibdi. Shularni shu qizlar chiqargan. Yana bu ikkisi, yana to'tiribdilar yana bir ikkisi. Marhamat, xush kelibsan. Salatçı kızlar, salatçı kızlar gelin. Hayır. Qani Alfiyatga keling, Alfiyatga keling. Bay pazarda, şor pazarda salata varıp satadığım kızlar. Gelin, gelin. Ha, berekella. Lebaplılar Daşovuzda köp yürüdüler şu için. Hemme pazarımızı bilirler. Biz lekin Daşovuzdan Lebap var hiç pazarda bilinmez. Oo, salatçı kızlar. Alfiye gelin. Gelin, gelin. Muhabbetki gelin. Muhabbetki gelsen sen. Marhamat. Toylar mübarek olsun. Gelin toylarına oturmak nasip etsin. Sünnet toyunda oturmayımız, şundan kutlayayım, şunu. Gelin toylarında oturmak nasip etsin. Muhaddim'in sünnet toyu mübarek olsun. İnşallah Tabii ki hazır kada temiz hazır kada başlanadı. Siz durun. Atabey, Atabey nereye ıstakanı koyup gelin. Canınızdan aylanın, suvsiz kalıp gidip siz gelin. Hazır kadına yuvarda yürüyüp çıkarma karattır balasını nerede özel duranlar. Aynen. Atabey, hani alın gelip, hayır sizden. Qara Gülraz qarsaklama ajoyib qizlarimizdan Hajaba aka. Rahmat. Yaxshi yuragingizga bersin. Rahmat deymiz. Qani şöyle bir yigitimizni chiqarsa, Toj ravon ustunda. Qalarimiz aytsakmi? Marhamat. Oy, pardon. Toj ravon ustunda yigitimizni şöyle chiqarsak, qalarimiz aytsak ekan azizlarimiz. Rasulbey. Marhamat yana estrada ishlarimiz bilan davom etamiz to'yimizni. Hamma yoshlarimizni davralarimizga taklif qilamiz. Marhamat.